Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim, xalqim. Mana shu paytgacha men qog'ozga o'rab gapirmay kelayotgan edim. Endi ochiqdan ochiq aytaman hammasini. Mana shu yerimgacha kelib bo'ldi menga. Aytmay yurgan edim. Bu mahallamizni, Navruz mahallamizni raisi bugun menga kecha qilgan muomalasi Hayitova Diloromning bu alkash Dilorom Hayitovaning nima haqqi bor? Eldi ichiga mening g'ururimga, nafsoniyatimga tegay degan gaplarni gapirishga. U bir alkash bo'lsa, xalq shuni ko'rib turibsizlar. Bu alkashni nima haqqi bor bergan ishlashga? Mening shu yo'lga kirib ketishimga ham, alkash bo'lishimga ham mana shu mahallamizda ishlaydigan Hayitova Dilorom opaning juda katta hissasi bor. Yasha, yasha bittaniki bu, ikkitaniki bu. Umuman bunday haqqi yo'q. Unday deb aytishga, umuman bo'lishi mumkin bo'lmagan narsalarni aytib, shuncha qizlar juvarmak bo'lgan, qizlarni qanchadan qancha qizlarimiz yotibdi. Juvarmak bo'lib yotibdi. Nima haqqi bor bunaqa deyishiga? Hayitova Dilorom opaning ayniqsa, alkashda umuman haqqi yo'q bunday deb gapirishga. Endi ichiga menga bo'layotgan muomalasini ko'rib o'tiribman. Umuman yashashga to'ydirib bo'ldi meni jonimdan. O'zimni yoqib o'ldirsam, mana shu Hayitova Dilorom opa bolalarimga qaroladimi? Bu alkashga ishongandan ishonmagan yaxshi, buni ishlagandan ishlamagan yaxshi. Deputatlar, advokatlar, prokurorlar, qayerga qarayapsizlar? Nima uchun bu mahallaga chora bo'lmayapti? Mana hozir ish holimda keldim. Nima haqqi bor sutga gaplashamiz deydi hozir menga rais. Raisni o'zi menga mana shu ish joyimga ishlab yotibman shunday deydi. Sutga gaplashamiz. Birovni erini er qilib olib yashasak, mana bunday qilib sen jalabsan deb chiqaradi. Bularning bu yerga ishlashga umuman haqqi yo'q. Bizni eldichiga sharmanda qilishga ham haqqi yo'q. Boshimizda onamiz, otamiz bo'lmasa, biz qayerga ishlab kunimizni ko'raylik. Iltimos sizlardan prokurorlarim, prezident bobam, mana shularni odamlaringizni jo'natib, mana shularni bir o'rganingizlar. Bizda mana shu holatga tashlayapti. Qilayotgan muomalasidan umuman charchab ketdim. Hali ham qog'ozga o'rab turibman. Alkash qilgan ham meni shu yo'ldan chiqargan ham mana shu Hayitova Dilorom. Umuman yashashdan to'ydim. Hozir o'zim yoqish o'ldirish darajasigacha boryapman. Men yashay olmayapman, eldichiga bet ko'tarib yashay olmayapman. Er qilsam er qilding deb jalabga chiqarsa, bunday qilib yashatgani qo'ymasa, qanday qilib kun ko'rib yashayik? Ishlatmasa ish topib ber deb borsak, ish yo'q, ko'chaga chiqib kuningni ko'r. Qayerga borib kunimizni ko'ramiz? Mana shunday qilib kuningni ko'r deydi Hayitova Dilorom opa. Alkash qilgan ham meni shu, jalab qilgan ham mana shu meni xotin.